Hozir mana oldimizda turib ustozimiz rahmatulloh qori akam o'zlarini hayotlarida bo'lib o'tgan bu zot bilasizlar tirik Qur'on. Qur'oni Karimni yoshliklaridan balog'atga yetmaslaridan avval 30 porani yod olib, o'shandan beri xatmga o'tib yurganlar. Qur'oni Karimni hurmatidan Alloh taolo rahmatulloh qori akamni bir falokatdan saqlaganliklarini o'zlari aytib berganlar. Men shuni hikoya qilib bermoqchiman. Bugun o'rni kelganda haligi Alloh o'ziga ma'qul kelgan bandalarni karomat bilan siylab qo'yar ekan. Ya'ni oddiy bandalarni qo'lidan kelmaydigan ba'zi bir ishlari bilan shu bandasini qo'llab qo'yar ekanki, ko'rgin, agar Allohning yo'lida yursang, Alloh seni ham qo'llaydi. Umuman hayolingga kelmagan joydan seni qo'llab qo'yadi degan ma'noda Alloh ko'rsatib qo'yar ekan, zohir qilib qo'yar ekan goh-gohida. O'zlari aytib berganlar. Bir kun deydilar, bolalarim yosh edi deydilar. Mashinaga chiqardim. Namangandan kelayotib, bir katta kanalni bo'yiga keldimda, yozi issiq kuni edi. Bir cho'milgim keldi. Bolalarimga aytdim, o'g'il qizlarimga, sizlar mashinadan tushmasdan hozir o'tirasizlar. Meni kanalga qanday kalla tashlab, qanday suzib cho'milishimni bir tomosha qilasizlar dedimda, mashinadan tushdim deydilar. Tushib, yugurib kelib kanalchi qirg'og'idan kanalga sakradim, kalla tashladim. Shu kalla tashlaganimni bilaman, ichkarida nimagadir o'ralashib qoldim. Harakat qilyapman, suvdan chiqa olmayapman deydilar. Bolalarim mashinaning ichida menga hayqirishib, dadam suvga kalla tashladilar deb xursand bo'lib turgani ko'z oldimdan ketyapti. Lahzalar ichida butun dunyo ko'z oldimdan o'tdi. Bu yerdan najot topa olmasligimni bildim. G'arq bo'lib o'lishim shundoq ko'z oldimda ko'rindi va Allohga yalindim suvning ichida. Lahzalar ichida ketyapti bu narsa. Allohga yalindim, ya Robbim, 30 pora Qur'onni menga yodlashga muvaffaq qilding. Nahotki endi yodlattirgan Qur'oni Karimga xizmat qila olmasdan o'lib ketaman. Nahotki 30 pora Qur'onni birovga dars bera olmasdan o'lib ketaman. Mashinani ichida o'tirgan bolalarim nima deydi? U bolalarim mashinani ichida qanday qolib ketadi, qanday ahvolda qoladi? Ya Robbim, 30 pora Qur'onning hurmati meni qutqar deb yalinib yolvordim suvni ichida deydilar. Shu paytda o'zlari aytib berdilar. Bo'ynimda orqasidan bitta narsa shunday ushadi. Ushlab turib shunday uloqtirdi. O'zim bilmayman, kanalning ichidan shunday baland uchib chiqib ketdim. Borib tikonzor yantaqning ichiga tushdim deydilar. Badanimni hamma yo'g'i tikonlar kirib ketdi. Bolalarim bilmaydi mashinaning ichida ana dadam, ana dadamni suvdan chiqishlari, ana dadamni kalla otishlari, ana dadamni qara sakrashlarini xursand bo'lib o'tiribdi. O'zimdan o'tganini o'zim bilaman deydilar. Indamasdan mashinaning yoniga keldimda, kiyimlarimni kiyib bolalarimga indamasdan mashina haydab ketdim deydilar.